Janob prezident, xalq yana norozilik bildiryapti. Nimaga? O'qituvchilarning oyligini yana 3000 dollarga oshiringlar deyishyapti. Nima? 5000 dollarni oyiga yetkazolmayapmiz deyishyapti. Suv ichgim keldi. 1000 dollar. Yo, 1000 dollar qo'shsa kulgili bo'ladi. Shunaqa degan. Unday bo'lsa, срочно bitta davlat topish kerak. Ha, ularga qarshi urush boshlab neftini olib qo'yamizmi? Yo, nefti kerak emas. Просто oyliklari juda ham past bo'lsin. O'zimiz o'qituvchilarga ko'rsatib, mana qisib yashalaring, hayot mamlaka bo'ladi deyish kerak. Bo'ldi, tushundim. Bor shunaqasi. Xullas, oyligi 2000 dollardan ko'p bo'lmasligi kerak. O'zbekiston degan davlat bor. Xo'sh, oyliklari qanaqa ekan u yerda? O'qituvchilarniki 200. Мозги ni skameyka qilma. Реальный. Uni ham kamaytirishmoqchi. To'xta, to'xta. 200 dollar oyligi kamaytirishmoqchimi? O'tirib olaman, janob prezident. Bu prezidentlikka nomzod bo'lgan insonning ideyasi. Yo, ishonmayman. Sen menga просто erta aytib beryapsan, to'g'rimi? Hammasi haqiqat, janob prezident. Yana bu inson o'zga yurtdagi migrantlariga soliq solishni taklif qildi. Yana nimalar bor? Тонировка ga 1000 dollar, qizil chiroqqa 40 dollar shtraf. Demak, shtraflardan yig'ilgan pullarga dorilar va meditsina tekin. Boshqacha bo'lishi ham mumkinmi? Yo'q, pulli. Aydinna. Bu hali hammasi emas, janob prezident. U yerdagi deputatlarning fikricha, kuniga yarim dollar pul topgan odam kambag'al hisoblanmaydi. To'ppa to'g'ri. U kambag'al emas, qashshoq hisoblanadi. Yo'q, ularning fikricha bu pul bilan hayot kechirsa bo'ladi. Ishonmayman. Bu barchasi haqiqat. Demak, go'shtning narxi 10 sent. Go'sht 7 dollar. Umuman olganda hamma narsa qimmat. Lekin hamma narsa o'zlarida chiqadi. Xalq shu narsalarga ko'nib yashayveradimi? Xalq ongi san'atkorlar va avtozavod bilan band. Bas qil. Нихуй. Yo'q, men xalqimga bunaqa hayotni ko'rsata olmayman. Nima qilamiz unda? Oyliklarni oshirar ekanmiz-da. Jamoatu jami yana 10 da bo'lsa kami jami.